Mana shu zamonaviy mebellar ham hammasi shu turishda qolar ekan. 3 xonalik uyga keldim. Eski domlar pishig'ishdan qilingan ekan. Mana bu podyezddan kirish eshigi yaxshi zamonaviy eshikdan qo'yibdilar. Svejiy remontcha, akkuratniy aboylar. Shunda kirganimizda kattagina prixoshkani sal o'zgartirganlar. Aslida men bu yerdan shunday devor bo'lib, bunday koridorcha ketadi. O'rtada sanuzel bo'ladi. 77-seriya emas, odatdagi обычный deydi. Обычный pishirishdan qilingan domlar. Prixojniy mebelimiz bor. Bu tarafga birlashgan sanuzel qilib qo'yganlar. Uyimizda atapleniya ishlab turibdi. Shundoq tashqaridan kirganim bilan issiqqina ekanligi shundoq ma'lum bo'ldi. Hozir tashqari ancha salqin. Birinchi xonamiz yaxshi holatda turgan mebellar, katta shkaf, komod, mana kravat va ayollarniki trimo turibdi. Bu tarafdagi derazalar hammasi akvaplastdan, engelbekdan qo'ygan ekanlar. Hamma uyimizda xonada radiator bor. Pol hamma joyda taxtalik. Eski pishig'ishdan qilingan 4 qavatli domlar. 4-qavatida turibmiz. 3 xonalik. Mana bu o'rtadagi 2-xonamiz aslida mana bu yerda eshik bo'ladi. Eshikni olib tashlagan ekanlar. Videoda ko'rinadigan hamma narsa qoladi. Mana shu yumshoq mebel, bu tarafdagi mebellarimiz, konditsionerimiz bor ekan. Mana bu yerda ham radiator bor. 3-xona, mana buni ham yana bitta zalja qilibdilar. Menimcha yosh bolalari yo'q bo'lgan bularni. Lekin bolalik oila kelsalar, ikkita yonma-yon yotoqxona qilib qo'ysalar bo'lar ekan. Mana o'rtani zal qilib ishlatamiz. Va balkoni bor. Balkonini ko'rib chiqamiz. 6 metrlik balkon. Bu joyga bir tarafga ham yana shkaf qurgan ekanlar. Va ovqatlanish zonasi bu tarafga pishiriq zonasi. Oshxonani mana shu yerga ko'chirganlar. Bu taraf to'liq kafil qilingan. Mana bu eshikdan sanuzelga kiramiz. Sanuzel ikkita eshigi bor. Tashqaridan kiraverishda o'ng qo'lda va oshxonadan ham kiradigan eshigi bor ekan. Ikkala tomondan devorga qaralgan domimiz tinchgina joy, yaxshi joyda turibdi. Samarqand shahar Shota Rustaveli hamda Gagarina Aziz bozori shundoq yaqin bo'lgan joyga. Mana bu tarafimizga Gagarina Avenue qurilyapti. 11-poliklinika bor. Xo'p, oxirgi joyimiz sanuzel birlashgan ekan. Kattalashtirib qo'yganlar. Vanna, bu tarafga qo'l yuvish zonasi. Mana bu qo'l bola atapleniyamiz. Mana bu tarafdagi eshigi. Mana bu joydan kirib kelamiz va o'ng tarafda sanuzel, u eshikdan oshxonaga kirib oladigan eshigi. Samarqand shahar Aziz bozor, Gagarina yaqinidagi dom, 4 qavatli eski dom, 4-qavat 3 xonalik kvartiramizda sotuvga chiqarganlar. 6 metrlik balkoni bor. Yaqin joyda 11-poliklinika bor. Bog'cha hamda maktabga shu yerdan 5 minutlik piyoda borib keladigan joyga joylashgan. Juda a'lo darajadagi lokatsiya. 59500 deyaptilar, savdosi bor. Tezda aloqaga chiqamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.